Шарап Рашид Шох көчесі Nexia rusumlu transport vositasi to'xtash chorasini berdim, yezil orqara. Haydovchi bo'ysunmay harakatlanib ketdi, to'xtash choralarini ko'rib to'xtatilganda transport vositasini ishonchnomasiz boshqarib yurgani aniqlandi. Transport vositasi vaqtinchalik yarim maydonni qo'ysa bo'lib, evakuator chaqirib, ma'mur bayonnoma tuzdik. Nima sababdan to'xtamadingiz? Shoshaytirdim. Shoshaytirdingiz? Qurmiyo itvor yo'lini hayvon bilan o'tib ketibdi. Orqasidan kuzatdingiz. Hayvon joyidan emas edi-da. To'g'ri. Endi birinchidan haydovchi transport vositasini boshqarganda bilasiz, to'g'rimi? Ayoli joyida bo'lishi kerak, ya'ni hushyor holatda boshqarish kerak. A siz qanday yo'l patrul xizmati inspektori to'xtash chorasi beradi-yu, siz to'xtamaysiz. Orqasidan kuzatib keldingizmi? Kuzatib keldim.